Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, hammangizga yana bir bor assalomu alaykum. Bu videoni uyda, ya'ni qishloq xo'jalik, chorva, dehqonchilik va hokazo bizneslarga qiziqadigan akalar, opalar, singillar, ukalar bo'lsa, videoni oxirigacha ko'rib, videoni boshidan darrov bitta like, ya'ni klassni bosib, videoni oxirigacha ko'ramiz. Chunki bu video aynan siz uchun. Chunki bu videoda eng zo'r bizneslardan 5 tasini aytib o'taman. Ya'ni qishloqda top 5 bizneslar haqida mavzu ketyapti. Aziz yurtdoshlar, ko'pchilik aytayapti, qishloqda qanaqa biznes boshlasam bo'ladi? Ya'ni arzon ozgina pul bilan, ya'ni 100 million, 200 million so'm pullar bilan eng zo'r bizneslarni aytib o'ting deyishibdi. Chunki 2200 odam ko'ribdi, ya'ni qishloqda top 3 biznesni. Bu videomiz 10 minutlik bo'ladi, 10 minutlik. Avvalgi video 7 daqiqalik bo'ladi, bu 10 daqiqalik bo'ladi. Top 5 ta biznesni aytib o'taman yurtdoshlar. Videoni oxirigacha ko'ramiz. Kommentariyga o'z fikrlaringizni yozib qoldiringlar. Biz videoni esa boshlaymiz. Aziz yurtdoshlar, birinchi biznesimiz bu sigir biznesi, ya'ni sigir boqib qancha daromad topsa bo'ladi qishloqda. Aziz yurtdoshlar, bilaman hozirgi kunda hammaning uyida molxona, ya'ni molga, qo'yga, tovuqqa hammasiga joy bor. Chunki ko'p odam hozir qiziqib kuryapti. Ya'ni yo'q deganda ham 50-60 million so'm yozib bemalol kursa bo'ladi aziz yurtdoshlar. Sigirda qancha daromad topsa bo'ladi? Birinchi misol, sigirni olasiz, ya'ni Zotdor, Greenford, Limuzin shunaqa porodalarni aziz yurtdoshlar bemalol 35 million so'mdan olsa bo'ladi. 35 million so'mdan siz 10 ta olasiz, 350 million. 10 ta olasiz. Masalan, aytayapman-ku, arzon biznes 400 million so'mgacha ketadi. Uzr yaqinlashib ketdi 200 millionlik. 10 ta sigir olasiz, har bittasi 20 litr sut bersin. Oddiyroq yemda 20 litr sut bersin. Sutimizni narxi optim 5000 so'm, ya'ni 5000 so'm optim. 10 tasida 20 litr, 200 litrni hisoblaymiz. 10 litr sutimiz 50.000 so'm, 100 litr sutimiz 500, 1 million, kuniga 1 million. Kuniga 1 million so'm pul, hech qachon zarari yo'q. Chunki 100 kunda 100 million bo'ladi aziz yurtdoshlar. 365 kunda molingizni pulini 100% kurab chiqib ketadi. Ikkinchi yil esa, ya'ni bergan yeb, hashaklaringiz pulini kurasangiz, 3-yil esa siz aynan foydaga kirasiz yurtdoshlar. 2 yil sabr qilasiz, baribir musofirchilikka ketyapti ko'p odam, mashina olib garajga tashlab qo'yibdi. Ish mana shu sigir biznesini qilsangiz, siz hech qachon yutqazmaysiz. Chunki sigir biznesidan baraka bor yurtdoshlar. Chunki ko'p odam qilyapti shu biznesni, normalniy baraka bilan chiqib ketyapti. Aziz yurtdoshlar, kimda agarda puli bo'lsa, shu biznes qilsa ma'qul. Chunki bu sigir biznesi hech qachon o'lmaydi. Chunki aholi yerdan yerga o'sib ketyapti aziz yurtdoshlar. Aholi o'sib ketgan sari, ya'ni aholi o'syapti. Sutga, qatiqqa, yog'ga, tem bo'lib go'sht, ayniqsa go'shtga, ya'ni iste'molchilar ko'payapti aziz yurtdoshlar. Qayerga qarasangiz yo'lni cheti, yo'lni bu tarafi magazin. Qaysi magazinga kirib sut so'rasangiz, sut mahsulotlari bor. Sut mahsulotlarini pul odam ichmaydi, bilasizlar. Nonga, tembul oziq-ovqatga ishlatiladi. Ya'ni sut mahsuloti, qatiq, yog', moldan chiqadigan hamma foyda bor aziz yurtdoshlar. Top birinchi biznesimiz bu. Top ikkinchi biznesimiz qanaqa deganlar uchun videoga darrov like bosamiz. Ikkinchi biznesni aytib o'taman. Ikkinchi biznes bu buqa biznesi, ya'ni uy sharoitida qancha buqa boqsa bo'ladi. Aziz yurtdoshlar, buqa endi qimmatga tushmaydi. 200 million so'mga 10 ta novvochani olasiz, 50 million so'mga yem olasiz. 3 oy boqasiz, 3 oyda 50 million surtasiz, 250 million rasxodmi mehnat haqqingizni aytmagan taqdirda 3 oy boqib normalniy foyda qilsa bo'ladi. Ya'ni 35 million, 40 million so'mdan bemalol sotsa bo'ladi aziz yurtdoshlar. Endi joy masalasini aytadigan bo'lsam, yana boya aytganimdek, hammaning uyida hozir sharoiti bor. Chunki
ko'p odam molxona qurdi. Molxona qurgandan keyin ko'p odam moli yo'q, puli bor lekin mol olmayapti. Chunki qanaqa qilib boqishni bilmaydi ko'p odam. Qiynalyapti ko'p odam, sota olmayman, arzon ketyapti. Temboli hamma bilasizlar, bayramga boshqa narsa sotaman deb pul uchun chiqishadi. Aynan fevral oyi ko'p odamning pul tugaydi. Shu payt ko'p odam shu molini olib chiqib bozorga sotadi. Chunki bir nima qiladi. Kimda pul bo'lsa, yanvar oxiri, fevralning oyining ichida kim mol olsa yutadi. Chunki bahorning ikkinchi oylari, ya'ni aprel, may oylarida mollar vobshe qimmatlab ketadi. Chunki ko'p odam shu payt pulni yig'i keladi Rossiyadan da mol olib qo'yayin deydi, kuzakda sotaman deydi. Eng xato fikr shu. Chunki fevralda olib bahorda sotgan odam 15 million so'mgacha foyda qoldiradi bitta novvoschadan. Ko'p odam boradi, bahor oyi qimmatga 20 million novvos oladi, yemlaydi, u qiladi, bu qiladi. Yangi yilga qarab sotadi, ya'ni pul kerak. Sotaman deb olib boradi, 25 million so'mga sotyapti. 5 million yozi bilan kuz bilan boqib arzonga sotyapti. Aziz yurtdoshlar, unaqa bo'lmash kerak. Chunki fevral oyi olish kerak. Yozning o'rtasida iyunda sotish kerak. Eng yaxshi foyda shunda qoladi. Chunki yozning o'rtalarida ko'p odam mol oladi. Chunki qish oyiga tayyorlaydi molni olib. Aziz yurtdoshlar, kimda pul bo'lsa, shu novvos biznesini boshlasa, shu 500 million, 350, 500 millionga yaqin daromad qildirib bo'ladi bir yilda. Eng tez pulga chiqadigan biznes bu novvoslik biznes. Chunki eng tez pul yig'ib beradi sizga. Chunki nima sababdan deganlarga, novvoslik biznesi hech qachon o'lmaydi. Chunki go'shtga iste'mol kundan kunga ko'payapti. Aziz yurtdoshlar, shuni esdan chiqarmang. Bu top 2-chi biznes. Top 3-chi biznesga o'tamiz. Kommentariyaga mana shu sigir, buqa boqish biznesi sizga qanaqa xato kamchiliklarimiz bo'lsa, uzr oldindan kommentariyaga bunday xato qilding deb yozib ketinglar, biz keyingi videomizda to'g'rilaymiz. Aziz yurtdoshlar, birinchi biznesimizni aytdik, sigir biznesi. Ikkinchi biznesimiz bu novvoslik biznesi. Uchinchi biznesimiz bu esa ya'ni parranda biznesi. Aziz yurtdoshlar, parranda biznesi unaqa ko'p pul ketmaydi. Oddiy tuxum yo'nalishini aytadigan bo'lsak, tuxum 1000 so'm bitta donasi. Uyingizga kelib olib ketamiz deyishyapti. Chunki klientingiz bo'lsa, reklama qildirib berasiz, qishloqdagi magazin, blogerlar esa uchib ketadi. Aziz yurtdoshlar, tovuq hozir 50 ming so'mdan tug'adigan yaxshi uy sharoitli tovuq beryapti. Ya'ni qora tovuq deymiz-ku asosan. 10 ta tovuqingiz 500 ming so'm bo'ladi. 100 ta tovuq 5 million. 5 million so'mga 100 ta tovuq olib kuniga 50 tuxum 100% olsa bo'ladi. Aziz yurtdoshlar, 50 tuxum kuniga 50 tuxum 100 ta tovuq 5 million bilan boshlanadi. Aziz yurtdoshlar, 50 ta tuxum 100 ming so'm. Agarda shuni 50 million so'm 1000 ta tovuqda 500 tuxum kuniga 500 ming so'mdan 800 ming so'mgacha foyda qilsa bo'ladi oyiga. Shunda aziz yurtdoshlar, bemalol oilani boqib eng zo'r sharoitlarda yashasa bo'ladi. Chunki Rossiyaga ketsasizmi, Yevropaga ketsasizmi, kuniga 1 million so'mgacha ishlashyapti. Eng arzon 500 ming so'mdan tutib 1 million so'mga kunlik ishlashyapti. Aziz yurtdoshlar, parranda biznesi ham normalniy foyda qilsa bo'ladi. Oyiga 20 million 100% qilsa bo'ladi parranda biznesi, ya'ni 50 million so'm bilan boshlab. Aziz yurtdoshlar, 50 million so'mga boshlasa bo'ladi. Top 3-chi biznesimiz parranda biznesi edi. Top 4-chi biznesimizga yetamiz. Bu dehqonchilik, ya'ni kartoshka ekib sotish. Ya'ni 1000 metr yerga kartoshka ekasiz. Kartoshka, bir qop kartoshka eksangiz, olib bozordan undan uncha foyda qolmaydi, lekin uyingizda yeringiz yotibdi, tomoqqa shunga yetib normalniy foyda qilsa bo'ladi. Ya'ni oyiga 5 million 6 million foyda qilib olsa bo'ladi. Sezoniga 20 million 25 million. Shu sezondagi pulni oyiga bo'lsa shunaqadan yetishi kerak aziz yurtdoshlar. Top 5-chi biznesimizga keladigan bo'lsak, bu qo'chqor biznesi, ya'ni qo'chqor boqib qancha daromad topsa bo'ladi. Aziz yurtdoshlar, endi bitta narsada qo'chqor boqish qanaqa bo'ladi deganlarga, 50 million so'mga yetdim qo'yxona qurasiz.
qo'y olasiz, ancha, ya'ni 20 tami, 10 tami qo'y olasiz, pulingiz yetgancha 60 million so'mga 20 ta qo'y olasiz, ya'ni 3 million so'mga hozir qo'chqorlarni beryapti. Qo'y desam uzr yig'ilishga ketyapman. Olasiz qo'chqorni, yana qo'y deyish kasal qoldi. Qo'chqorni olasiz 60 million so'mga normalniy foyda qildirsa bo'ladi yurtdoshlar. Chunki ko'p odam qo'chqor boqishga qiziqadi, bilaman. Qo'chqordan ham normal daromad qilsa bo'ladi. Chunki kundan kunga qo'yga talab kuchayib boryapti. Aziz yurtdoshlar, qo'y biznesi ham oyiga 100% aziz yurtdoshlar 50 million daromad qilib qo'ysa bo'ladi. Chunki qo'y biznesida, ya'ni tirikchilik yaxshi akalar, pulni uradigan qo'y biznesi. Ko'p odam aytadi, qo'ydan uncha daromad qilib bo'lmaydi deb, lekin qattiq adashadilar. Chunki qo'ydan normalniy foyda qilsa bo'ladi aziz yurtdoshlar. Videomiz sizga yoqqan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lib, like bosib, videomizga kommentariy o'zingiz fikringizni yozib keting. Videoni oxirigacha ko'rganlar kattakon rahmat.